Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dilimiy taxallus bilan ijod qiluvchi insta blogger Vanir aktyor Dilshod Nazarov YouTube'dagi Shok loyihasiga bergan intervyusida yaqinda ota bo'lishini ma'lum qildi. Aktyorning tug'ilgan kuni bilan tabriklash uchun ko'plab do'stlari va blogerlar borgan. Shunda ushbu loyihaning boshlovchisi blogerga qachon ota bo'lish haqidagi savolga javob bergan, u esa yaqinda farzandli bo'lishini aytib o'tgan.